Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana yana bitta спальный turimiz yangilik ekan. Qosim aka, Yangi. Buni ham ko'rsatasiz. Shkaflaridan boshlaymiz. Shkafi ham o'zgacha chiqibdi. O'zigacha 5 ta eshiklik shkafimiz. Mana ichkarilardan boshlaymiz. Bo'ldi. Ko'rsatavering. Kiyimlik. Aha, uzun kiyimga ekan. Kiyimlar deyiladi. Bunisida kalta kiyimlar Kalta deyiladi. kiyimlarga. Mana shimiladiganlari bor. Shimiladigan ekan mana. Shimiladiganlari bor. Bu ham 100%lik PVC кромка da bo'libdi. Ikki chekasi polka. Ikki chekasi polka ekan. Chekasi, bu chekasi ham mana polka. Bu polkalar отдельно ajraydi. Ha, ikki chekasi отдельно ajraydi. Mana bu Ajraydi. Korpus, o'rta korpus bitta butun. Uyga ham olib kirish, olib chiqishga ham удобный ekan. Ikkovi ajraveradi. Aha. Bu ham российский laminatlarda Российский PVC laminat, кромка da 100% bo'lgan. PVC da bo'lgan. Тёмно-синий ga kashmir yangilik Kashmir. Chiqdi. Shuni kombinatsiya qilingan. Спальный si ham o'zgacha chiqibdi. Размер ini aytib o'tsangiz. Спальный размер i matrasi standart 220 ga 1.70. Tumbadan tumbagacha. Tumbadan tumbagadir 275, 280 joyga tushaveradi. Ha, oldilari ham Oldilari ham mana моющий material bilan qoplangan. Моющий ekan. Chekalari. Matraslari ikki tomonlama buni ham. Ha, buniki ham Buni ham matrasi ikki tomonlama. taglarida Tagida sondiqlari bor ekan. Shu sondig'ini ham полный mexanizm qilib Mexanizm berilaveradi. qilib Ozmoz ko'tarilaveradi, kelishilgan holda. ozmoz расход i bo'ladi. Bo'ladi. Buni kelishib Kimgadir bunday yoqadi, kimgadir unday qilib berilaveradi. Qilaveramiz Muammo buni. Emas. Bu o'zimiz Muammo. qo'limizda. Bosh tomonlari ham мягкий. Мягкий qilingan, моющий materiallarda bo'lgan ekan. Tumbalari chuqurgina ishlangan ekan. Ruchkalari ham temir ekan. Trimosini Trimosi endi. Trimosini размер lari 1.35 ga. Aha, balandligi 1.80 ekan. Hop, g'aladonni ochib ko'rsatasiz. G'aladonlari mana tepasi. Ha, buniki ham Aynalik. Прозрачный oynalari bor, chekalari kesmaydigan Kesmaydigan qilingan. Qilib кромка langan. Mana свет lari yonib o'chadi. O'chib yonaveradi. Bu yerda ham g'aladoni bor Ha, mana. bu yerda ham g'aladoni Bu bor yerda ekan. ham tagi eshik. Eshiklar полный vakuumli mana. Vakuumli ishlangan, chekiga parfyumlar terib qo'ysa, juda go'zal turadi. Chekalari полный подсветка li ekan. Ikkala. Chekalari qo'lni kesmaydigan qilingan. Mana taburetkasi ham bor bu termos. Ha, taburetkalari bor. Taburetkasi ham ichiga kiraveradi, xalaqit bermaydi. Yo'lda bosh qilganda o'tirgani ham удобный bo'ladi. Oyoq kirib, bemalol Taburetkalar tursa bo'laveradi. 100% PVC da qilingan. Hammasi PVC кромка bo'lgan ekan, 100%lik. Ikkala mana. Bu ham yangilik ishlardan biri. Xudo xohlasa, yangiliklar o'ta ko'p bo'lyapti. Hop, kimga shunaqa mebellar kerak bo'lsa, pastdan nomerga telefon qilaverasizlar. Qosim aka, buni narxini aytib Buni o'tasiz. Narxi O'zbekiston bo'yicha 8 million 800 mingga yetkazib beramiz. Ha, O'zbekiston 8 million 800 ga O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. bo'yicha beriladi. Bo'ldi. O'zgartirishlar bo'lsa, размер larni o'zgartiramiz. Bo'ldi. Kimga kerak bo'lsa, pastdan nomerlar aloqaga chiqaverasizlar, nomerlar qoldiramiz. Rahmat. Salomat bo'linglar.